Ben boy. Dost mu attım? At. Kolunu sindirip koy değil. Bu maşına sizge tepkisi paçak buladı bu maşına ki. Babayanlı kısası var. Maşarın kısası var. Oturuyorlar şimdi. Kettik. Hangi renge? Yenge vodka. Bir baksörlerde bık bık gelelik. Azlar ağız açışka 10 dakika kaldı. Açığı aşka ulgurmak için çünkü cüleyem cahin tez emez. Bu yollar için 80 tez deyindi. İlan izi boy attık ama cahay. Bu yolda ben birinci mertte geçtim. Birinci mertte barışım. Kudak olası eğer yakıp olsa açığı ben işte çar vak uya bir yollar değil. Lekin bu tabiatı karayın. Zorluğunu, sayı zorluğunu karayın. Şu cahaydan yer alış gereği. Böyle 20 saat kalıp bala çakılıp, mazda kılıp yaşayış gereği. Karaca Bahadır Celal'ı aşkı lagenge şunu kolunu koysa buldu. Yarım lagen yok. Onun muşuyam şuna kadar. Bitti düşken de 250 kilo düşerdi. Amerikan sesilirde var mı? Cahan Çipmeyat'ta, Yekaterinburg'da. Bitti de şuna. Şunu şalakı düştü beçara. İkinci durmadı. Skoriga var, Bensiga var, uzge geldirişti. Kip kaldık bana. Geldik. Ala adam doğru. Ake, bu maşına sizge tepsi paçak buladı bu maşına ake. Ladies and gentlemen, let's welcome. Ne bileyim, Mirsa çakırdı lan. Kayırge koyun maşına, Bahadır ake. Maşına kayıp koyun. Gittik. Azlar, Bahadır Celal'ı uzları şahsen kutu alış yaptı. Fazer indi. Hasta koyamız. Assalam. Kızım, umarım Bahadır Celal. Kıyaslam şeyt diye mana. Prezidentimizning qo'lini ushlagan qo'llaringni ushlab qo'ying. Alloh rozi bo'lsa. Siz Bahodirlar ko'targan nima emasni ko'tara olmayapman aka. Shunaqa bo'ladi, ko'ring, oyog'im qo'mlarimdan. Rahmatjon aka, ro'zi oxirim. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bizning bolalarimizning chempionligining eng katta sirlaridan biri, avvalo xudo albatta, eng katta sirlaridan biri. Hozir hammamiz bitta joyga borganda haqiqiy sirni aytib beraman. Gap bo'lsin. Akajon, xudo xolasa, nasib qilsa, o'xshasa, inshaalloh 4-chida uchamiz. 4-chida uchamiz inshaalloh. Qayergaligini kim bilasizlar? Aytib qo'ying deb mana. Ramazon aytib keldik eshigingizga. Xudoyim o'g'il bersin beshigingizga. Karmonda pul, katmonda pul. Chiqqani qoling, 5 so'm pul. 5 so'm pulni bog'i bor. Bog'ida anori bor. Chaqir chiqroqchiga chiqing. Eshigingizga sochin. To'lqin aka, qilichi. Assalomu alaykum. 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 Endi men g'oyibona bilaman bizni chempionlarimizni qanday bunaqangi muvaffaqiyatlarga erishganligini. Yana shunaqangi narsalarni bilamanki, o'sha Chirchiqda Bahodir necha yoshida kelgansiz Bahodir? Mana hozir buni ko'ryapsizlar, mana 100 necha kilo bes? 115. O'sha paytda kelganda bilmadim 45 bo'lganmi, 50 bo'lganmi, 60 bo'lgan qanaqa bola bo'lganda? 60 bo'lgan, ariq bo'lgan. Ariq bo'lgan.
Lekin siz butun respublikada mana Bahodirni, yana boshqa shogirdlaringiz endi nomanim aytishim mumkin topib, Isroil Madrievmi yo boshqalarim hammasini topib, shunaqa narsalarni eshitganmanki, To'lqin aka bitta yo ha yoki yo'q desiz bo'ldi. Demasiz ham mayli. Uyingizdagi oxirgi noningiz bo'lsa ham shu o'zingiz yemasdan shu bolalarga qarab birga yerdik-da. Bo'lishib yegansizlar. Endi to'g'ri hozir mana Bahodir Taxoyda yuribdi. Siz menimcha Kiyada yuribsiz. Gap bulardan emas. Bu hammasi keladigan, ketadigan narsa. Bu Alloh qilgan mehnatingizga qanaqadir rizqni o'zi beryapti-da. Lekin bu darajaga erishish uchun buni orqasida qanaqangi mehnatlar yotdi. Mana hozir ko'ryapmiz. Mana bu tog'-tosh O'zbekistonda tabiati, havosi, masalan, har qanday sport zallarida ham bolalar bilan shug'ullanishingiz mumkin edi. Lekin bularni olib kelib jaydarchasiga o'zimiz yoshligimizda qanday o'sgan bo'lsak, shunday qilib o'stiryapsiz aka. Ozgina mana shu Yangobod haqida gapirib bering. Bolalaringiz haqida ozgina gapirib bering. Vallar bolalar o'sha paytda prosta u paytda meni avtoritetim hozirgidek emas edi, bunday birovga ey, bunday qil, bunday qil desam, ularni ovqatlantirib qo'yadigan. Rorni bitirgan, Chirchiqni bitirgan, internatni bitirgan bola faqat ovqat izlash bilan, yotish bilan og'ora bo'ladi-da. Ladies and gentlemen, let's welcome Hasan boy. Do'smatov. Assalomu alaykum. Yangkasb. Charchamasin aka. E, mujbullab yangkasb. Yangkasb o'tib ketdik. Tushunmadim. Salomlashmaysan. Mana, qalaysan? Bular budishi, budishilar, ular xudo xolasa. Ha, xudo xolasa. Budishi chempionlar, Amerikadagi o'tadigan olimpiadalar bilan chempionlar. Yangi hozir ochni urib chiqib kelyapti. Yo'q, gap blogerda emas. Insonlarga To'lqin aka qiziq, sizlar qiziq, Bahodir qiziq. Endi osh ham qiziq. Yuring, oshga, oshga bo'ldinglar. Yur, o'sha yerda aylandi, yur. Yur, aylanib kelamiz. Yuring. Gapirib bering, aka, davom eting, davom eting. O'sha, o'sha uchun Upay To'lqin Qilichev. Yo'q, internet, ha, Upay men undan avtoritet emasman, prosta trenerman, oddiy bola, yosh. Mana internatni bitirgan bolaga nima kerak? Birinchi o'chirda yotog'i kerak, yo yeyish kerak, ovqat kerak. Yeganda ham normal ovqat. Ha, o'shaning uchun qayerda ovqat bo'lsa, odam o'zini uradi. Masalan, men ham izlab yuraman, qayerda bularga ovqat bor ekan deb. O'shunaqa davrlardan o'tgan. Shunaqa davrda o'zimiz uyda bo'lsa, bular ushunga keladi, obedga keladi, ana shunday. U yerdan keyin bir shogirdlarimizni nima kafesi bo'lsa, uni bo'lsa, obshaga boraman, butqa, butqa. O'sha yerga boramiz ovqatlantirishga. Anjina qilib katta bo'lganmiz. Mana yerda Yangobodda bolalar sirisi edi o'sha payt 11-yillar. Mana u spiral bo'ladi-ku. O'shani atrofiga kiyimlarni ilib yashardik-da. Lekin hozir ham barchaga assalomu alaykum ustozlar, yaxshimisizlar? Assalomu ayomilar bilan hammaga. Vay. Mo'shni bu. Faqat prezident tadbirida yuradigan bolalar ko'p. Bu ham shogirdlikka olasiz. Yaqinda. Ha. Bu mana aka yana shogirdlar Ruslan. Ha, shogird ustoz. Assalomu alaykum. Yaxshi bo'lsin aka, qalaysizmi? Siz yaxshimisiz? Keldik. Aka qalaysiz? Yangobod shunday narsada. Yangobodda chama chempionlar. Amerikada emasmidi bu? Keldi. Siz bilan birga qo'shildi. Amerikada. Amerikada osh osh qilganidek, osh qilgandi. Rahmat aka, mana erish qilyapti. Ey, to'g'ri, bitta gap bor, bitta gap. Rahmatjon aka, to'xtab yotib tansan, bo'yning bo'ldi. Meniki uyani keldingmi, to'lqinmi? Keldim. Bitta gap, bitta gap. Men bir narsani bo'ynimga olaman. Hozir bir narsani sizdan o'rganganman. Hozir meni gapimda trendga chiqqan gap bor. Olg'a O'zbekiston, qolgani kap eka. Shuni To'lqin akam bilan Rahmatjon akamdan o'rganganman. Men To'lqindan o'rganganman. Ha, yo'q, men sizlardan kopiya qilib bu so'zni trendga chiqarib yubordim, trendga chiqarib yubordim. Rahmatjon akam borakalla, xudo xolasa inshaalloh birgalikda borib Parij olimpiadasida nafaqat Hasanboyni, kerak bo'lsa Bahodir Jalolovlarni yelkamizga ko'tarib O'zbekistonning bayrog'ini baland ko'tarish nasib qilsin. Ustozlar bilan shunday ko'rishib qo'y. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kuba. Adelante. Julio Iglesiasning otasi. Yo, yo. Julio Iglesias sotolgan. Mister Enrique. Mister Enrique, bular Enrique Iglesiasdi. Boss, boss, boss. Big boss. I know, I know. Adelante. Gracias. Gracias, amigos. Bularchi? Jesus. Jesus Navis. Jesus Navis bilasizmi futbolchini? Ha. Julio Iglesias. Julio Iglesias. Gracias. Thank you so much. Full of good? Good. Yaxshi. Rabbi. Bahodirda hozirgi sapernigi, hozir mana shu. Mana sparring partnerlikka olib keldik. Otlardimi? 2 2 metrga. Qayerlik? Qayerlik? Uch keldi. Ismi nima edi? Здравствуйте. Саша, можно подойти? Александр. Отпусти. Қолды сындырып қойды. Ha. Саша.
Настоящий соперник екен. Украинадан келди. Кличконы нимасы? Спаринг партнёрлар бүген. Ваши. Ещё раз, ещё раз. Это самый Представь, человек, он не лётчик. Легенда, человек легенда. Он не лётчик, но он в Америке поднялся и написал Узбекистан. Представляешь? Просто покажем просто, пока мы это будем разговаривать. Лос-Анджелес, он поднялся. Не, просто написал Узбекистан через это. Видишь? Ukraynalik do'stimiz ekan. Bahodir, yana kimlar bor yigitlardan? Dilshod. Dilshod, hamma shu yerda aka. Voy, ukalarim bratchikalar chet ekan. Oldimga kelmasin, osh tugatyapti. Akajon yaxshimisiz? Azizlar, bitta narsaga e'tibor beringlar. Meni Rahmatjon ekan. Qani o'g'lingiz? Kopya, budishi chempion. Эх, аким, бурун уже боксёр, мощный уже. Ака, сау болгон аким. Отылма. Кишилер деми янгилер кеди шу. Темур. Темур. Муштун ям Темур деби, узин ям Темур деби. Класс. Спасибо. Сен кукар кыр койдун бурдун. Тебе это узин синяк чичит, да? Ну да. Это он? Мохту. Мехман дышна кыласам мен. Биринчи күндөн күтүп алды шундай болду. Ага. Биринчи күндөн с первого дня да, брат. Алексей, Сергей, я забыл твое имя, брат. Саша. Александр. Зорусом, да? Александр, Леоз, Кучли Боган, да? У меня есть один друг, его зовут Александр, его сына тоже зовут Александр. Окей, добро пожаловать в Узбекистан. Плов ели уже? Поели уже? Давайте вместе. Бернаста, кошта, махчим, яхракин. Только на кису малайда, как там топки закин. Ангелин, базар, да? Bozorda. Avchobonda bo'lyapti dedi. Chunki Angrenda chiqdi, bozorga jo'natdi. Bozordan topib keldi dedi. Bozorga borib olib keldi. Sumalak yemay, sumalak yemay o'lib ketdik biz. Kiprop bo'l sumalakdan. Sumalak yo'q buni. Bahorda, bahorda 4 soat o'tayapti, bilmadim. Ko'rib qo'yinglar, bizni oshni yeydigan odamlar birinchi rasmga tushiradi, mehmonlar keyin oshni yeydi. Nusash. Davay. Ne, to'lqin aka unachalini. Узбеков, есть эта привычка. Да-да. Всегда старше. Ну, понимаете, не чинчил сыс? Серьезно? Знаменитый. Ассаламу алейкум. Фазил. Умрымда бірінші мәтті яңға батқы келішім. Лекен, бұ шарайтларды көліп, бүйірдегі вазиятларды көріп, біз егітлер немәге чемпион болу еткенлігіні салпал босиям сездім. Чүнкі жайдары шарайтларды, жайдары тренерлерден шоғылан яп. Александр. Акмал Хасанов, звать там. Аня, олень. Бисмиллах рахман рахим. Представляешь, я, кажется, старше всех здесь, в этом кругу. Узым есімді бокс аламды білемен кесілер. Білесілер, да? Тандем, а. Тандем. Шу тандем нымадан башланген, аке? Ничи ил нымадан башланген? 14 илдан башланген. Риодан. Болгариядан. Болгария турнирадан башланген. Ana stranja. Kecha Bulgariyaga borganda rahmat akam shuni eslatdi. Shu yerdan boshlaganmiz-da to'lqinni. O'sha xonada. Именно o'sha xonada. Udachni bo'lganda nima rezultat? Hammasini yorib tashlaganmiz to'lqinni. 14-yildan. Borib yorib tashlaganmiz, birinchi komandani birinchi o'rin olganmiz. Mana 14-yildan hozir necha bo'ldi? 9 yilmi? Rahmat akam xarakter bunday. U hamma bilan nima yaxshi muomaladagi insonda yordam berib ketaveradi. Bitta noo'rin savol beraman. Endi baribir muxlislarga qiziqda bu. Mana shuncha yildan beri Rioni oldinglar, alhamdulillah mana Rio qahramon. O'zbek olimpiadadagi shu rekordini hech qachon bo'lmagan narsani bo'lgizdinglar. O'sha paytda mana hozirgacha biror marta bir arazlashib, xafalashib bilan bo'lganmi? Bir-birimiz bilan bo'g'ishib qolamiz-ku. Bo'g'ishib qolamiz keyin yana nima? Bo'g'ishib qolamiz, lekin nima bilasanmi? Lekin mushlashuvga bor edi. Yo'q, aka men katta men. Oxiratim kulib ketadi agar. Kim ikkalamiz aytasan? Bitta narsada bitta narsani aytamanki, to'lqin nimamdagi xarakter bordi. Shunisini yaxshi ko'ramanki, men million marta so'ksam, mana tom ustida o'tiribmiz, bir marta menga gap qaytarmagan. Dod deb so'kkanimda ham bor, bir marta keyin erti inniniga o'tganda ham bor, men odamlar aytadi, ertiniga, "Aka siz mana yomon so'kdingiz" dedi-yu, hayotda aytmagan.
Umuman gel. Hakiki mumun değil şuna kadar. Burada mı istan çıkmış? Ben çünkü hareket, ben de hayran kalamam. Ben de ben şunu şu özge metan başka lüpoja dostum. Şunu çünkü yaş koruman diye ben de ki biz sal asab joylamaz. Böyle zaten hayallerde var ki yani. O çünkü yapar taşıyım, bakar taşıyım. Lakin toplum şunu ki tam beremem. Şunu çünkü de boyluyum ben bize. Akıl. Eğer bu yam menge bitti ana kabası iki adamın ot çıkıp yeterdi ot. Rahmancam ki. Her daim yanda şuna kadar streçin sorularında kalan Allah aşkına doğradı. Bahadır Celalı. Bahadır Celalı. Brezilyalıklardan aşık. Brezilyalıklardan aşık. Brezilyalıklardan aşık. Şimdi buralarda urgan mı şu olan? Kim? Siz. Ben mi? Hı. Yüzüme duramam. Savalıysa. Bu savalıysa. Ala. Hiç. Savalıysa. Osan savalıysa. Siz hapa bugan mı şu adam akan urgan mı? Lekin ben bir madde esimde var. Aynen Bahadır Celalı bulan. Davay taşırsam, uğraşırsam ben bilen de geldim. Bahadır da dedik, ake uğrayın. Uğrayın benim. Ake ben sizge karşı çıkmayandım. Ben gelmişim ne kadar geldim, bir payetlerim. Torkun ake haliki mavzuyumuz kop gettim. Mehmanlarla görüşüp kaldık. Şuna kadar payet bogan mı? Bogan mı? Şu çırçıkdalık payette, bollar rezmanı. Böyle ben, uziz yüzde, uziz balkon diye atıp basıyorum. Şu bollarda şu asrap, şu Bahadır, başka bollar. Bogan da, lakin oturupsız da, irtteki zaftrikke produkti yo'q payti bo'lganmi shunaqa paytlar? Endi unaqa narsa ko'p bo'lgan. Prosta biz o'ylardik, qayerda nima qilishni. Bolalar o'zlari kelardi uyga, masalan, uyga u paytda telefon qilamiz, zavtrik. Bular endi qanday zavtrik qilish uxlab uxlardi baribir. Trenovka qilgandan keyin ertalab agar zaryadka bo'lsa, zaryadka degan yotadi. Aslida obed ujinida. Eng problemasi obed ujinida. Çünkü ayır talep tarafı kim olsa uklaş bulardı abet geçe. Ayet geçe, abet de uçuş kılardık. Şimdi kan ne desem, balkonda u bu desek gruba bulardı. Lekin biz oylavi bir şunda momentler bugün, bitta xonada yotgan kunlarimiz, bitta kvartirada. Yotgan kunlarimiz ko'p bo'lgan. Men kimni so'radim, bilasizmi? Çünkü siz şu boksörlerde xuddi bir o'zi otasidek bo'lib qolgansiz, aka. Chunki ko'p narsani bilaman. Shuning uchun, chunki har bir ota ham o'zini yemasam ham bolam yesin deydi-da, masalan. Shunday bo'lganki, masalan, lubboy oilada bo'ladi. Masalan, bolasi dada yoki aya pechenni olib bering desa, bitta nonga puli bo'lsa, mayli o'zim och bo'lay deb turib, o'sha bolasiga pechenni olib. Qarang gapingizga. Shuning uchun so'radim men. Chunki ichimda g'arazlik bo'lmagan abdushi bo'lganda, shuning uchun uverinni gapiraman, uverinni ko'ziga qarayman, uverinni uraman. Nima uchun? Chin yurakdan qilaman. Urib turasizmi, Bahodir? Nimaga u? Hamma mana kecha o'kini ko'rgan bo'lsang, anaqa bo'lib ketdi, Bahodir ajmani qildi-yu. Ha, kech qoldi. Endi kimlardir buni fake deydimi, nima? Shunaqa deb o'ylaganda, bizda unaqa narsa yo'q-da. Bizda olimpiyachi nimaga? Bu agar ajmani qilsa, qolganlari bor, o'sha Alexeyni gaping bor, kapeyka. Qolgani o'sha bu qilgandan keyin ular duxiga o'tiradi. Bu kulturni narsamizki, biz uni o'z bosimchalik qilmaganmiz-da, bunday birov sahnalashtirdi. Video uchunmas. Video uchunmas. Men bunga yozganman, o'sha paytda ham Telegramimda. Bahodir kech qolma, bugun nima televizorga kelish kerak, kech qolma deganman. Qarasam yo'q. Bola ham men televizorga borligini bilib tilimni tiyib turdim, bo'lmasa. Yo'q, eng oson qutilgan nakasak edi. Eng oson qutilgan. Endi hali gapga qaytaylik. Televizorda ko'rsatilmaydigan narsalarni eshitsa ko'plar tiyib qoladi. Uchta narsa bor. Masalan, to'lqin bilan ish tanishib, o'sha 14-inchida yurganimizda, "Aka, yuring bitta joyga o'tib kelamiz" dedi menga. Bo'ldi dedim, ketdik dedim. Aylandik uyoq-bu yoq qildik. Endi bir-birimiz bilan tanishish boshqa narsa. Shunda Chirchiqqa bordi, hali Chirchiqqa borganda bolalarni qayta yotishini ko'rsatdi menga. Mana bu yerda yotadi bolalar, mana mashinada katta bo'lganmiz. Mana bu yerda mana qilib uyoq-bu. Aka dedi, u yo'lda narigi betda deganiqa bor dedi, kafe dedi. O'sha yerda dedi, bolalarga 3 mahal ovqat ana qiladi dedi. Endi bu bolalar dedi, mana Bahodir dedi, Isroil dedi. Uyoqda kaka Murodjon hammalar dedi, agar men dedi hozir 11 da bitirganda qo'yib yuborsam dedi. Bular bo'ldi qishloqqa boradi, mol boqadi, qo'y boqadi, o'sha ketdi shu bilan ili trener bo'ladi dedi. Internatni bitirgandan keyin hozir men oxirigacha aytdim, institutga borib ketib qoladi dedi-da menga. Qoldir deganman. Shuning uchun qoldirib bitta uyga tiqqanman bularni dedi. Endi bularni tiqish uchun bu yerda katta rol o'ynagan Oybek Qilichev. Men eshitganman shu narsani. Chunki bu kagras to'lqinda pul bo'lmagan, boshqa narsa bo'lmagan, a bunda bo'lgan. Bunda pul bo'lgan. Nimaga pul bo'lgan? Bu futbolga kontrakt qilgan. Patagorda Babayan bilan. Babayan $40,000 berdi. Bunga. Podyomni, da. O'shaning uchun bu Babayan katta
anaqa gan deb gapirganda bilsang. Babayamni yaxshi ko'raman. Babayam bor, babayam. Endi qara, yana endi boshqa tomonini senga aytaman. Aka, bir minut. Babayamni ko'plar yomonlaydi, lekin mana shunaqa kanepiyski chempionlarda chiqib kelishni ham babayam. Babayamning hissasi bor, mana shularga hissasi bor. Men masalan Oybekni oldiga bo'lsam, bulardan hali chiqadimi, chiqmaydi turib, lasetni olib, katta bolalarni boshlasam bilib, bilatovat qilib yurardim, to'g'rimi? Lekin o'shdan urdim, pulni olib kelib sizga bergan, siz bolalarga sarflagan. Endi hali gapga qaytamiz. Ota nima edi? Ali bolam deb bitta pechini beradi deding-ku. Bunga men o'zim ubeditsiya qilaman, buni shunaqa xarakter bor. Mana mana hozir mana shu yerda o'qib o'tiramizmi, ovqatlanamizmi? Shu narsani yig'ishtirtiradi-da, qayta deydi, o'zini puliga kelib ovqat yegan sportchilar bor deydi. Mana bitta desa bor deydi, akmalaylik kimdir bor, olib ber deydi. Bolalarni jo'nat, olib bersin deydi. Mana to'g'ri shu narsani. To'g'ri ustida o'tiramiz. Mana hozir o'zing ko'rgan bo'lsangiz, siz o'shatga oshni olib berdik. Misol aytayapman. Endi biz Rio'damiz. Rio'da orqaga qaytamiz-da. Qaytamiz. 16-chi yilga qaytamiz. Rio'da 16-chi yil o'tiribmiz, biz o'quv yig'ilim mashg'ulotiga borganmiz. Borganmiz, o'quv yig'ilim mashg'ulotidamiz. Ikkalamiz o'tiramiz, ovqatlanamiz. Karuchi bu hamma chiqqanga zadani beraveradi. 4 ta anaqa olib kel, asal, 5 ta undan olib kel, undan olib kel. Asalchalar bor-da, zo'r-zo'r. Mametchi Mamet to'laveradi. To'laveradi, to'laveradi, ko'payadi. Ko'paygandan keyin endi bu bitta anaqamiz bor. Bilasan anaqani. Buxoriyski Ravshan aka. Ravshan o'tirib to'lqin dedi. Mine stidna dedi, rasnaraqa ketyapti deb biz to'ldiramiz. Korochi, to'lqin ikalamiz uni olganmiz, to'lqin bilan chiqqanmiz, xonamiz mana shu to'l bilan to'lib ketgan. Shu narsaga qoplab yig'ayapti. Men deyapman, to'lqin deyapman. Isroil Rio'ga tushmaydi, qaytadi-ku. Isroildan berib yubormoqchi. Buni buni yeysanmi, nima qilasan desam, buni chiqib berish kerak. Braziliyadan o'yla. Mindan-mindan narsalar, Isroil olib qaytganga. Korochi, ras to'ldirib İsrail'e veriyordu, İsrail'e kılıyordu, op geliyordu. Kim İsrail'e yapılası yeterli. Tolkuna geliyordu, dedi. Benim tölegen pulge, ona kadar iki kop o verirse olardı. $300 tölegen, hoş gitti anaka. Verilmez. Çıkarsa mı? Şimdi bu onlar Rio'dan yesin de. Yani o şey kıskıladı, havas uygunadı. Brezilya'dan kegen nartışı değil. Şimdi bunu, yani bitti o şey karakterini, bu narsa koyanı, qayoqda restoranda o'tiramiz, bir qayerda o'tiramiz, reski aytadiki, yig'ishtir dedi-da. Men futbolga kelishimdan oldin, birinchi boksni, men Tyson bokslarni ko'rib yurardik oldin. Boksga rosa qiziqganmiz, qoldirmay ko'rganmiz Tysonlarning o'yinini. O'zi boksga bormoqchi bo'lganman, to'lqinda kim sen futbolingni qilma qilasan. Lekin bu ham futbolga bormoqchi bo'lgan bir paytlar. Borgan. Men boksni, endi ular boks turgandagi to'lqinda kamlar bilan birga boks turaman deb birinchi qiziqdim boshda. Keyin qo'y o'zing futbolingga bor dedi, shuna futbolga ketdim. Aytib o'tganday orada ana o'ynab bo'ldik, hech qachoncha narsaga erishdik. Shu bahodirlar, misroylar bilan o'tirganmiz, mana Akmal bor qasam. Uyda o'tirganmiz, men aytardim, inshaalloh endi niyatimiz yaxshi bo'lganda, mana shu Tysonga o'xshab ertaga kamar maqsad. Hali kichkin emasdi, kichkina. Kichkina, nima bilan? Kamar maqsad bo'ldi orqa, qayta kichkina bo'lganmiz. Keyin mana darajada xudoga shukr, qo'l efektlarga mana bo'ylarini tomosha qilib qanaqa baksiyorlar. Ha, ko'rdim, o'z ko'zim bilan ko'rdim, dikkatimizdan. Yoshligimizdan ko'rib yurgan baksiyorlar yonimizda. Mana mashaqqat yomon bo'lganda, internetni bitirgandan keyin institutga topshirish kerak-ku, bularni bir narsa ushlab turish kerak. Bizda nima bo'yicha, ustav bo'yicha ligota olgan bola o'zini propiskasi bilan ketardi institutga. Biz olib qolish uchun bolalarni mana shu hamma bolalarni olib qolish uchun institutga yurganmiz. Men mana imini oxirgi sekund top qo'yganmiz. Dadasi bilan mashinada kimlarga ko'ylak kiygizmaganmiz. Mana uni olib qol bo'lmasa qarasak nima edi? Termizda pedinstitutdan nima bo'lib chiqyapti? Termiz gazetalar institutdan uni familiyasi onlayn chiqib turibdi. O'tkazishimiz, qoldirishimiz kerak bu yoqqa Toshkentga. Bo'lmasa ketadi Termizga. Oxirgi mana bu obshiy sistemaku onlayn birdaniga yopiladi. Mana oxirgi bir kunda yopiladi soatda. O'shaniga oxirgi yarim soat qolganda hal bo'ldi-da. Toshkentda qolib chiqdi. Toshkentda qoldi, Toshkentda qolish uchun. Qisqasi endi To'lqin aka, Rahmatjon aka, Oybekjon mana oddiy anaqa odamlar bilsin deyman-da, masalan haligi ha Bahodir Jalolov prostadagi bo'lib qolmaganda men o'z ko'zim bilan ko'rganman. Nimaga borganda qancha kritika yog'ilganda Rio'dami? Rio'da. Qancha kritika yog'ilganini ko'rganman jangida ham. Yana ana Yekaterinburgga borganda ham hali eslaymiz. O'sha narsani men eslayman. Birinchi bo'ymi yoki ikkinchi bo'ymi o'shanda? Birinchi bo'y. Bahodir klinchga kiryapti-da, ochig'i urishyapti. Ну, hali
açılıp gitme yaptı da. Birinci boy. Ben bilemem bokste, boks düşüyorken adam trenerini hem gapi eştirmedi. Çünkü ucu uzge sayarak uçuşup kaladı yurda. Çünkü alık hemme konsentrasyon rakipke karatılgen, şu mahat kigen de şamalıdan bozuyam eştir. Şu payet, Bahadır, Cellat dedim de iş kılıp. Bar ağzımla bakırgenim bilemem. Ben hala hala yesleyemem şunlar sana. Şu an aslında klinçteki adam şunu diye karadı menge. Hala hala. Şu bitti vızgılardığımızı tavanım geçe zırkırap gitti. Hapa buldum ökün ukem dedim de. Kiyin oşanda ben tanaka pas gitmedim. İşla dedim de. Bakır o adam. Aytmaz da Cellat çok başını dedi. Ozu Cellatmazdı. Başka sözü diyor. İşla dedim de. Bahadır yani soval. Uşa gapper geldi, uşa bakır geldi. İşte mi, işte kim sizin de madde xstiyor mutlu. Yo adamlar, adamlar ayet biliyorsun. Yo in de boy payda, kalsam bir kişinin oğuz işte, bütün kalsam siz de. Anmazlar diye. Kim o ökreyetken dedin mi? Karadan var mı adam in de muhlislik balet kli yaptı. Hayırdır, uş kimdir? İşlerde mangi buna kadar ringde çıkamam ki kimdir? Negatif bildiren, bilemem çoğu niye işle etmediğim. Ben de çetten. Notoğru xuni ishlayapman deyman va to'g'ri ishlash harakat qilaman o'sha payt yana ham ishlagim sal bo'lsa ham o'sha Jallod foyda berdim bu hozir. Ya'ni shuni kuch berdi. Chempion bo'ldi, keyingi boyda yiqitdi. Keyingi boyda yiqitdi. Amerikans lekin yiqitganda lekin seni gaping ikkinchi jangga yetib borganda. Lekin o'sha yerda Amerikansni borib ko'rishga to'g'ri ikkalamiz maslahat qilganmiz eslasangiz. Ha, maslahat qilganmiz. Borib ko'ramiz degan. Ha, sizdan chiqqan fikr bo'lgan. Lekin o'sha borib ko'rganing Bahodir men u yerman. Şeyam ki o'zingda boksyorlik faoliyatingda ham ukajon haligi qanaqadir yildi oxirida yildi bir narsasi degan bir mukofot berdi-ku to'g'rimi o'shunda otingizmi chiqadi o'sha boksyorskiy mukofot berdi chunki haligi futbolda fair play bo'lsa boksyorda o'sha mukofotni berdi o'sha jangni ham o'rtasingda qo'yib montaj qilib ketsangiz o'sha yiqitgandan keyin amerikan shalaqqati yiqildi o'chi men qo'rqib ketdim o'lib qolmadi kim bechora bo'ladi kim Bahodir bilan maslahatlashib kelboqa o'shani borib ko'raylik shu bir lekin borib turib hello O'zbekiston Amerika friendship deb qo'l berganing Amerika'da ham polni o'sha narsalarni ko'rsatdi-ku, shu Bahodir Jalolov keldirib, internetlarda keyin boksyorskiy har xil anaqa saytlarda shu narsa chiqib keldi, katta yordam beribdi, to'g'rimi aka? Bahodirlarni ustiradi. Vallohi polvonlar keldi. Bahodirlarni ustirayotgan mana mana shular. Hozir, hozir sizni eslagandingiz keldi mana. Kaman boys, Abdumalik Xalakov bilan Lazizjon Mullajonov. Mullajonov. Qayerdan yugurib kelyapti, qayerdan kelyapti? Xalakov. Pragulka. Lekin qarang, anaqada bitta narsada Angrenden burganımda 3-4 ta bola yugurib kelatiradi. Sizlar rasmi. Yo, yo, ular nimada? Dikenta, lyukat. O'sha 3-chi, 4-chi, 2-chi nomerlar bormi? Shularni o'stirayotganlar o'shlar. O'shalar. Ha, o'shalar o'stiradi. Ularga biz rahmat deyishimiz kerak. Agar biz hozir Bahodirni, Isroilni, Kaka hamma liderlarni ol bilan olib yursak, ularga kim saperlik bo'ladi? Yoki mana shu avlod shu avlod bilan qolib ketadi. Shu qolib ketadi, ertaga biz hamma joyda qat biznesmen aytadi, bankrot deydi. Xudo xolasa omadini bersin hammani. Biz du odamiz. Xudo xolasa may oydami jahon chempionati? May oyida jahon chempionati. Jahon chempionati may oyida hamma muxlislarni so'raymiz, kelib qo'llab-quvvatlab Humo arenani zirillatib yuboraylik, ustunlar dodlab yorsin. Mana Osiyo chempionlari yoshlarimiz bo'ldi-ku. Hurmatli yurtboshimiz muhtaram Shakat Miramanovich Mirziyoyev o'zlari kelib bolalarni qo'llab-quvvat, ularga qayta kuch bo'ldi. Shunday qilinglarki, xudo xolasa mana shu sizlarni ham finallarda Shakat Miramanovich o'zlari kelib turib qo'llab-quvvatlasinlar. Hammani orzusi shu. Hamma vesimizdagi bolalarimizni prezidentimizga ko'rsatamiz, xudo xolasa finalga chiqamiz, prezidentimiz qo'lidan medal olamiz. Bitta gap shu joyingizda prezidentimiz kelganlarda yutyapti chempion bo'lyapti. Dzyudoda ham o'tgan yilmi-da. Prezident keldilar, urdi To'raboyev. Bu yil ham mana futbolga borishdi. Chempion. Chempion. Endi xudo xolasa boksda ham inshaalloh. Bularni mana nima otasidan chiqib qoldi. Bulardan keyingi pokoleniyani ham tayyorlab kelyapsizlar-da o'zi. Da. O'g'on nimalar, malodyojniylarda chempion bo'lib kelyapti. Eng qizig'i borku, Farruh aka ham lekin ana, Farruh aka deyman. Elshot aka ham qizlarni tayyorlayapti lekin o'shni qilib. Allohga shukr, lekin juda ko'p mehnat. Endi bular buni sizlar gapirmaysizlar, ana Elshot aka Navbahor degan qiziga bitta boksyor tushgan ekan, uni ko'rib tavba qildim men. U Jazoirlik. Eng qizig'i Yaponiyada, Tokioda Olimpiyada ham ishtirok etgan ekan. Jahon chempionatida ham hamma joyda ishtirok etgan. Erkak kishi bo'lib chiqdi. Tavba qildim, astag'firulloh. Kelgan bu yerga. Kelgan bu yerga.
ishqilib birortasi gaplashib, donchoqishib yurmagan bu. Mana. Yo'q, mana ularning jo'ralari ekan, bilmayman. Qiz bola bo'lib tushadi. Bu yoqqa kelganda o'g'il bola edi deydi. Ha, qayerda? Bu yoqqa kelganda o'g'il bola edi, bu yoqda qiz bola bo'lib tushadi deydi. Mana shu yaxshi mavzuda tugatsak, g'iybat bo'lib qolmasin. To'lqin aka, e'tibor berganingizga rahmat. Rahmatjon aka, rahmat. Bahodir Jalolov aka, Oybekjon hammaga rahmat. Xudo xolasa inshaalloh nafaqat Humo arenani, balki Parijni arenasini yoraylik. Braziliyada ko'rsatgan natijadan ham yaxshi natijalar bo'lsin. Amin. Bizga duo bersanglar. Shuncha vaqt ayamasdan suhbatlashdingiz. Bizni oddiy bir balishga keldi, yo'dimasdan qabul qildingiz. Humo arenani to'ldirib portlatamiz deyapsiz. Va gumbullatib xudo xolasa balishga, to'g'rimi? Xudo xolasa. Siz bilan meni qiladigan ishim bor, birovga aytmaymiz. Xo'p, xo'p, xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Ay, o'g'lim. 4-chida. 4-chida inshaalloh bo'ladi. Shu yerda bor, bu yoqqa borib portlatib kelar ekanlar. Bu yoqqa borib tarixiy voqea, to'g'rimi? 3 tani qani birlashib bo'ladi-ku, to'g'rimi? Xudo xolasa, inshaalloh. Shu joyda yakunlaymiz. Rahmatjon akam, Ro'za Oxunov bilan inshaalloh biz o'sha yerda ko'rishamiz degan umiddamiz. Balki birga uchamiz degan umiddamiz. Inshaalloh. Tarixiy voqealarni birga guvoh bo'lish nasib qilsin. To'lqin aka, sizga kattakon rahmat va biz butun o'zbek sporti ahli nomidanizga kattakon rahmat. Rahmatjon aka, rahmat. Ayniqsa To'lqin aka shu boringizni berib, haligi bitta she'r borki, agar farzandi osmon falakka qancha baland tushsa, uch bolam uchni duo qilar ekanda, yiqilib tushsa, qanotlarini yulib bo'lsa ham ota-ona berar ekanda farzandiga, men qanotsiz qolsam qolgin, sen uch deb shunaqa qilib bolalarni o'stiryapsiz. Mana Bahodirjon turishini qarang. Bahodirjon yigitlardan, albulardan nechtasini tayyorlayapsiz, ko'ryapsiz. Xudo xolasa. Shunaqalar ko'payaversin, chunki sportimiz qancha rivojlansa, yurtimiz haqida shuncha ma'lumot butun dunyoga boradi. Sport haligi birinchi prezidentimiz aytgandek, sportchalik dunyoga, mamlakatda hech qaysi nima bir tanita olmaydi deganda, shuning uchun bizning muvaffaqiyatli yurishlarimiz olg'a yursin. Yagona aytadigan gapimiz, olg'a O'zbekiston, qolgani kapika. Alloh razı bo'lsin. 18 soat gaplashsak. Xudo xolasa. Lekin men uxlab qoladigan odatim bor, To'lqin aka. Ona, Xudoga shukr. Salomat bo'ldim mana. Alloh razı bo'lsin. Kalabaratsiya qilamiz. Siz bilan biz yo'da qilamiz kalabaratsiya. Bo'ldi, xo'p, sog' bo'ling. Rahmat aka. Klublarga rahmat aka. Bo'ldi. Bo'y eslatdi. Atelib 2 kilo olib keldim o'sha. Bo'y esladik, esidan bo'y esladik. Klubni savunda ko'tkandi. Klubni yesa bo'lar ekan deb. Mana yeganimiz yo'q klubni. Yana jaydarisi. Hidini qarang zo'rmi? Vah, vah, vah. Alloh keyingi yilgan klubnolarga bo'y esladik, klubni yesa bo'lar. Ozgina shakar qo'shish kerak ekan lekin. Shakar bilan uriladi, hozir bor. Ozgina shakar. Hozirgilar shakar. Safaringlar bexatar bo'lsin. Alloh bo'lib ketdik. Xo'p, sog' bo'linglar. Xo'p, ketdik. Kalabaratsiya qilamiz.